Manga seping deyapman, manga. Yorib ketaman, manga sep. Ha, olsun. Iris haydab yubordimi deyman, chemadalar bilan chiqib yuboribsiz. Endi haydab yuboradi hamda bunaqa xarakterga kim chidaydi? Erjonim Antaliyaga 10 kunlik putyovka olibdilar. Shunga ketyapmiz. Antaliyaga, Antaliyaga. Mayli, men narsalarimni yig'a qolay. Antaliyaga boringlar, sizlar bor maza qilib dam olib kelinglar. Aa! Nimaga bular ketaveradi Antaliyaga? Aa! Mana mana, o'sib mana bunday ichib oling. Mojito Fresh Achakova. Salqingina bo'ldimi olsin? Har doim asabiylashganimda shuni olib keling bo'ptimi? Voy O'sinjon, qarang, erim brilliant o'zi podarka qildilar. Ha, brilliantmi? Ha. Salla. Salla hozir. O'xsa anoni eri brilliant uzuk podarka qilibdi, brilliant. Nima qilibdi? Mana misol uchun mening Erjonim kecha brilliant tros sovg'a qildilar. Voy, brilliant. Podarka qilgan san ekan. Man yonib ketolmanmi? Man chidolmayman, man yonib ketolmanmi? O'sin, suvdan sepaymi, sovutaymi? Yo, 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 bu pistilloqcha mani sovutmaydi. Manga boshqa, boshqa. Ha, na, ha. Mani ko'zimga birortang ko'rinma. Brilliant.